Voy, sushini вообще yomon ko'raman. Серьёз, sushini yomon ko'rasizmi? Да, хотя бы o'rniga oshmi, manti bo'lsa, zo'r bo'lardi. Nikoh uzuklarini taqishingiz mumkin. Qattan BTS muzikasi kelyapti. O'lguday yomon ko'raman shu gruppani. Серьёз? Qiz emas, bu farishta. Lekin qanotlari yo'q ekan. BTS yomon ko'radigan qiz. Jonim, mana shu mashinani senga sovg'a qilmoqchiman. Sen bundan yaxshilariga ham loyiqsan. Voy, rahmat kattakon, lekin bitta aybim aytmasam bo'lmaydi. Men o'zim sigaret chekmasam ham sigaret hididan rosa yaxshi ko'raman. Seni mabodo singlingiz yo'qmi, men nos chekaman-da. Qanaqa qiz bu? Kim katta qilgan sani? Yana bittasini ayting. Ma futbol jinnisiman. Qanaqa katta bo'lgan bu qiz? Qayda yashayapsan? Nima bu? Nimasan san?